Комфортный sini ko'rsatgan xaridorlarimiz uchun, og'alar, sizlar uchun aynan zo'rini oldirtirganmiz. Mahsulotimiz Turkiya davlatida ishlab chiqarilgan bo'ladi. O'zingiz bir baho beringlar. Качество si вообще супер, четкий ishlangan расцветка larimizdan biri bo'ladi. Qoliplari regulyar qolipda olingan. Azamat aka, o'zingiz qisqacha qilib obunachilarimizga bir qator tushuntirib ko'rsatib o'ting. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlarimiz, mijozlarimiz. Biza Turkiya Sportda o'sha komplektlarimizni, xudo xohlasa, sizlarga maqtab reklama etacakmiz. Qaranglar, mahsulotimiz Turkiya bo'ladi. Bu tovari ХБШ bo'ladi, комфортный bo'ladi, регулярный bo'ladi. Qolipi o'rta. Dimam keng emas, dimam узкий emas, o'rta bo'ladi. Kiyib turganim XL размер. Men 100 kilo bo'laman. Bemalol kiysangizlar bo'ladi. O'rta размер. Mana bundan ham katta размер i bor, bundan kichkina размер lar ham bor. Prada brendda olingan. Buni materiali ХБШ bo'ladi. 70%, 20%, 10% aralash polyester elastika aralash, tanaga yaqinli. Bemalol kiysangizlar bo'ladi. Hozirgi погода da futbolcha bilan komplekt Тройка etib, qilib. Тройка etib ketaveradi, xudo xohlasa. Materiali ХБШ bo'ladi, tanaga yaqinli, xudo xohlasa. Kelasizlar, xudo xohlasa, qo'llaringiz bilan tutasizlar, bir baho berasizlar. Qarang, bu narsamizni bunda yana темный синий цвет lar ham bor, аккуратный, Скромный. Скромный, Boss brendda bu narsamizni trikolar ham yana чёткий na, аккуратный bo'ladi. Xudo xohlasa, pastlari прямой bo'ladi. Kisalar ham замок bo'lsa ham beklanib, Boss brend tashalgan. Boss bellar ham Boss, hamma yeri Boss bo'lib yotdi, xudo xohlasa. Qarang, buni Loro Pianasi ham bor. Oqa темный синий комбинированный ni aralash. Trikolari однотонный темный синий bo'ladi. Bu kiyib turganim aynindagi цвет bo'ladi. Bu цвет ham xushroq, hammaga yoqadi, xudo xohlasa. Narxini sizlar uchun 380 ming so'mdan qo'yibmiz Turkiya Sportda. Turkiya mahsuloti bo'ladi. Bomina скромный цвет lardan biri bo'ladi. Темный синий. Xushchiroy narsamiz. Аккуратный yaxshi ko'radigan mijozlarim uchun, sizlar uchun, xudo xohlasa, kelaverasizlar. Qaranglar. Loro Pianam bor. Loro Pianam xushchiroyini. Bu stone цвет deb aytiladi. Hozirgi trenddagi цвет lardan biri bo'ladi. Необычный, ichidan bir oq futbolcha bilan, xudo xohlasa, ketaveradi. Trikolari qora bo'ladi. Bellari ham mana Loro Piana bo'ladi, xudo xohlasa. Kisalari замок li. Замок i bo'lsa ham beklanib turadi. Keyingisi бежевый цвет lari bo'ladi. Trikolari qora bo'ladi. Bu narsamiz ham вообще zo'r, xudo xohlasa. Tanaga yaqinli. Kelinglar, o'zlaringiz, xudo xohlasa, kiyinglar, o'zlaringiz bir baho berasizlar. Aynilaringizda boyoqligi bilinmaydi, xudo xohlasa. Keyin bunda темный синий, аккуратный yaxshi ko'radigan mijozlarimiz uchun темный синий lar ham bor, bellar ham xushroy olingan, комбинированный lar. Keyin bunda yana haj otalarimiz uchun, haj og'alarimiz uchun oqlarni ham ekkak qo'yibmiz, xudo xohlasa. Oqni ko'p odam, menimcha, yaxshi ko'radi. Bu yonida, xudo xohlasa, kiyaveradilar. Nasib qilsa. Bu narsamizdan tashqari ham boshqacha komplektlarimiz ham bor, xudo xohlasa. Video davomida asta-astan tushuntirib boramiz, xudo xohlasa. Bizani kuzatishda davom etinglar. Agar bizlara подписка bosmagan bo'lsangizlar, подписка bosib qo'yinglar. Like bosmagan bo'lsangizlar, like bosib qo'yinglar. Yaqinlarga yuborib qo'yinglar. Kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiringlar. Hammangizni Turkiya Sportda kutamiz. Yaxshi narsalarimiz sizlar uchun bo'ladi. Shu narsamiz yana komplekt-ku. Komplektga qo'shadigan oyoq kiyimlarimiz ham har xilisi bor, xudo xohlasa. Ichki kiyimlarimiz ham bor. Bemalol kelib, xudo xohlasa, komplekt kiyinib ketsangizlar bo'laveradi. Xudo xohlasa, великан og'alarimiz sizlar uchun ham, xudo xohlasa, bor. Agar доставка xizmat desangizda, telefon nomer qoldiramiz. Bemalol telefon urib, доставка etib bersak ham bo'laveradi. 12 viloyat ham доставка miz bor, xudo xohlasa. Yaxshi narsalarimiz sizlar uchun bo'ladi. Turkiya Sportda hammangizni kutamiz, xudo xohlasa.